Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan navbatdagi video obzorda yana diydor ko'rish turganimdan juda ham xursandman. Ushbu video rolik orqali siz daromadingizni yana ham oshirasiz. Bu 100% kafolatli va ta'bir joiz bo'lsa, ozroq men o'zim haqimda ma'lumot bermoqchiman. O'zim emas, kanal haqida ma'lumot bermoqchiman. Sababi kanalimizga yangi qo'shilayotgan va internetga qiziquvchi insonlarni savollari bir xil bo'lib qolyapti. Haqiqatan ham internetda pul ishlasa bo'ladimi? Ha, bu 100% realistika, ya'ni hech qanaqa yolg'onlarsiz. Haqiqatan pul ishlayapmiz va o'sha pullarni biz o'zimizga so'nga aylantirib kundalik turmush tarzimizda sarflamoqdamiz. Bu ayni haqiqat. Internetda esa pul juda ko'p va juda katta. Ushbu videorolikni esa diqqat bilan ko'ring. Ko'plab obunachilarimiz talabiga binoan tayyorlanayotgan videorolik. Balkim bu sizga turtki bo'lib, yana ham daromadingiz, ya'ni pul patologi teparoqlar, ya'ni yuksakroqqa ko'tarilishi mumkin. Videorolikni diqqat bilan kuzating, saytdan qanchalik foyda qildik va shu jumladan Avazbek ukamizga kattakon rahmat aytmoqchiman. Ota-onasiga ming rahmat. Haqiqiy ukalik qildi. Videorolik davomida nimaga rahmat aytayotganligimni o'zingiz tushunib olasiz. Biz esa boshladik. Oxirgi kunlarda komentariyada faqatgina mana shu sayt haqida savol berilmoqda. Kalim.btc.io. Balkim bu saytdan siz bezor bo'lgandirsiz, lekin bu sayt bizga yangiliklar berib charchamayapti. Esingizda bo'lsa, saytda botters bo'limi mavjudligi va ushbu bo'limda siz daromadingizni 1000%gacha oshirishingiz mumkinligi haqidagi xabarlarni sizlarga bergan edik. Va ko'p sonlik obunachilarimiz so'rayotgan bir xil savol: botters bo'limidan siz biron bir tarifli plan sotib oldingizmi va daromadingizni oshira oldingizmi degan savol takrorlanmoqda. Ha aziz do'stlar, men 25 ming satoshiga mana bu Kalim 1000%dan sotib olganman. Ya'ni har safar bonus olgan vaqtim menga qariyb 1000% bonus qo'shib beradi. Bu albatta juda ajoyib va 100% haqiqat. Shu jumladan bir narsani yana ta'kidlab o'tmoqchimanki, ko'pchilik bitta savolni berdi. Aynan bu bo'limdan biz tarifni plan sotib olib, bonus olgan vaqtimiz bizga 1000% ko'p bersa, saytni o'zi nima foyda ko'radi degan bir xil savol juda ko'p bo'ldi. Telegram orqali ham zada bo'lib ketdim. Lekin eng quvonarlisi, ko'p yosh foydalanuvchilarimiz ushbu saytda ayrimlari depozit kirgizishib, aynan mana shu bonusni tarifni plandan sotib olishib, hozirgi kunda foyda ko'rdi, prebil ko'rdi tushdi. Bu tom ma'noda ayni haqiqat va sizni yaxshi daromadga eltuvchi saytlardan biri. 100% kafolati bilan. Saytda ertaroq o'z ish faoliyatingizni boshlang va imkon qadar yuqoriroq, ya'ni masalan, Kalim 1000%likdan ham xarid qilsangiz bo'ladi. Faqat aniq vaqtda bonuslarni olib borsangiz, siz prebil foydaga o'tasiz. Endi yana bir narsani asoslab beray. Sayt nimaga minus ko'tib ketmaydi yoki sayt nimaga asoslanib bunchalik imkoniyat beryapti? Birinchi navbatda saytimiz juda ham yangi. Aynan mana shu sayt yangi bo'lganligi uchun ham ko'proq pulzavatil, ya'ni ko'proq foydalanuvchi bo'lish uchun buni aksiya tariqasida o'tkazyapti va aksariyat foydalanuvchilar o'z vaqtida bonus olishmasa sayt foyda ko'radi. Agar o'z vaqtida bonus olishsa, saytdan 2-3 barobar kattaroq foyda bilan chiqib ketasiz. Diqqat bilan kuzating, yana davom ettirishga harakat qilaman, chunki o'zim ko'rsam, psixologiyada shunaqa tushuncha bor, inson yuzma-yuz kontakt bog'lasa shunchalik yaxshi tushuncha oladi deb bilaman, yana bilmadim. Sizga tushuntirayotgan bo'lsam, albatta juda ham xursandman. Demak do'stlar, bonus olish tartibi xuddi shunaqa bo'ladi. Ya'ni mana bu yerda misol uchun 50%, 150 satoshi, bu unaqa ko'p emas do'stlar. Deylik 10 marta bonus olsangiz, 10 soatda 10 marta bonus olsangiz, sizda 230 satoshi bo'ladi. Ana shundan 150 satoshiga aynan mana shu 50%likdan sotib olib, har bonus olgan vaqtingiz 33 kopekdan chiqqan taqdirda ham bu juda ham yaxshi. Mana misol uchun mana Stan 089 mana shu 50%likdan sotib olgan va har safar bonus olgan vaqtda 32 satoshi chiqyapti. Bu yerda deylik har safar har xil narx bo'lishi bu Bitcoin kursiga aloqador. Ya'ni Bitcoin kursi qancha baland bo'lsa, shuncha kam satoshi beradi. Qancha pastga tushib ketsa, shunchalik ko'p satoshi beradi. Endi albatta, kak birjaga asoslangan tartibdagi sayt desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Endi FreeBTC bo'limiga o'tamiz va men sizlarga hozir bonus olib ko'rsataman. Bonus olish jarayoni juda ham oddiy. Sayt ssilkasi video ostida bo'ladi. Bundan oldin ham ushbu sayt haqida juda ko'p marotaba videorolik qilganmiz. Juda ko'p marotaba pul chiqarib ko'rsatganmiz. Sayt 100% to'lov jarayonida. Kalim tugmasini bir marta bosamiz va kapcha teramiz, e'tibor bering va o'zi avtomatik bonus beradi bizga. E'tibor bering mana. Mana. Susi bobo profili niki paydo bo'ldi. 233 satoshi. Bu hozirgi kursda hisoblaganda qarib balkim 2 rubl, balkim 1 rubldan oshiqroq bo'lar. Xo'sh aziz do'stlar, yana bu yerda ta'kidlab o'tishim kerak, men 5 kun oldin olgandim aktiv booster. 5 kun oldin 1000%likdan olganman. Ya'ni 1000%likni bir marta sotib olasiz 25 ming satoshiga. Bu yerda sizga o'shanda 10 kunga beradi. 10 kun davomida har soatda bonus olgan vaqtingiz 1000% sizga qo'shib beradi. Ya'ni 233. Men boshida 260 olayotgandim. 271 olgan vaqtim ham bo'ldi. Bu endi albatta kurs pastroq edi vaqti. Endi 5 kun davomida to'g'ri tan olaman, o'zim to'liq ololganim yo'q, lekin Avazbek degan bir ukamiz bor.
internetni yozdi, rosti yorvoryapti, ko'z tegmasin, omadini bersin. Shu ukamizga bir og'iz iltimos qiluvdim, iltimos shu bonuslarni olib o'zingiz realni yig'ib bering shuni. Menda vaqtim bo'lmagan vaqtda kirib bonuslarni oling, ya'ni o'zi ham 25 ming satoshilik tarifni plandan sotib olgan va o'zi ham har soatda bonus olib boradi. Va men sizlarga hozir oddiy hisob kitob bilan ushbu saytning qanchalik ustun ekanligini isbotlab beraman. Deylik 5 kun davomida men bonus oldim. 25 ming satoshiga kirib ketibman. 25 ming satoshiga men sotib oldim 10 kun 1000%dan. Va 5 kun davomida 5 kun 5 ni birinchi ko'paytiramiz 24 ga. Diqqatni e'tibor bering. 24 ga. Siz qanchalik foyda qilishingiz mumkin yoki ziyon qilishingiz mumkin, buni isbotlab beraman. 24 ga. Endi 24 ni ko'paytiramiz, o'rtacha 260 ga ko'paytiraylik, chunki men 2 kun davomida o'zim aniq bilaman 270 satoshidan olganman. 260 ga ko'paytirsak ham 31200 satoshi bo'ladi. Endi siz aytishingiz mumkin, sen uxlamaysanmi, sen odammassanmi deyishingiz mumkin. Mayli 20 soat men olib tashlayman hozirning o'zida. 20 soat ham o'zasi olinmaydi, chunki Avazbek ukamiz rosti tindirmasdan bonus olibdi. Bu ayni haqiqat, chunki insonlar har xil yo'nalish tanlaydi, ayrimlar kranlarni tanlaydi. Avazbek ukamizning esa yo'nalishi aynan kranlar. Kranlar orqali yaxshi daromad oladi. 100 ga ko'paytirganimizda ham 26 ming satoshi bo'ladi. Xo'p, birinchi 5 kunlikda biz qilgan rasxotimizni ishlar ekanmiz. Bu yoqda yana 5 kun turibdi aziz do'stlar. Bu ikkinchi 5 kunlik, ya'ni 10 kun davomida biz aktiv seans sifatida, ya'ni aktiv foydalanuvchi sifatida bonuslarni olib borgan taqdirimizda ham juda yaxshi daromad olish imkoniyatiga egamiz. Bu ayni haqiqat. Xo'p, mayli 260 dan emas, mana 233 beryapti hozir. 230 dan hisoblaganimizda ham 23 ming satoshi. Ta'kidlab o'tgandek, bu yoqda yana lishni 5 kun turibdi. Shunday ekan aziz do'stlar, sizlarga tavsiyam, agar aynan mana shu saytda ishlayotgan bo'lsangiz, baribir balansingizda yig'ilyapti summalaringiz. Misol uchun har soat olganingizda ham 20 satoshidan beryapti. Booster bo'limiga o'ting, o'zingizga ishonsangizgina. Booster bo'limiga o'ting, biron bir tarifning plandan sotib oling. Misol uchun mana bu 500% yoki 1000%. Men to'g'risi, yaxshi daromad bor joyda inson tirishqoq bo'lib harakat qilish kerak deb o'ylayman. Ya'ni bo'ldi, shuni o'zi yetadi deb qo'yish bu xato. Chunki pul patologini qanchalik yuqoriga oshirishimiz bu o'zimizga bog'liq narsa. Realni hayotda ham yaxshi harakat qilsak yaxshi daromad topamiz. Endi buni albatta ta'kidlab charchamaganman. Yana takror ravishda aytaman, iloji boricha harakat qiling. Endi bu yoqda lotereya, boshqa bo'limlar haqida albatta o'zingiz ham ma'lumotga egasiz. Endi bu haqda yana takror tushuntirishim shart emas deb o'ylayman, chunki oldin ham ko'p ma'lumot berganman. Eng muhimi, hozirda bizni o'z foydasi bilan quvontirayotgan bo'lim bu booster bo'limi. Boosters bo'limiga kiring, aktivlashtiring va mana bu yerda o'zi aktivning booster bo'lib turadi. Misol uchun 10 kunga beryapti, bu yomon emas. Kalim tugmasini bosish orqali bonuslarni yig'ib olishingiz mumkin. Endi do'stlar, so'z isboti bilan bo'lish kerak. Saytdan bir marotaba pul chiqarib ko'rsataman. Finans bo'limi. Saytdan juda ko'p marotaba pul chiqarganman. Misol uchun bugunni sanasini o'zida ham mana chiqargan pullarim turibdi. 10 ming satoshi, ili o'zim depozit kirgizganman, yetmay qolgani uchun 4 ming satoshi. Agar kimgadir satoshlar kerak bo'lsa, albatta murojaat qilishlaringiz mumkin. Chunki bizda hozir balansimizda qancha bor ekan? Balansimizda 1611 satoshi mavjud. Depozit bo'limiga bosamiz va depozit bo'limiga o'tib, o'z Bitcoin adresimizni copyright qilib olamiz mana. Sayt 100% avtovipplata to'laydi. Bu Fastpay deylik. Fastpay kashalogi uchun mikro kashalog bu. Minimalka yo'q. Minimalka bor 1000 rubl. Agar misol uchun kriptonator yoki boshqaga chiqaraman desangiz, minimalka 30 ming satoshini tashkil etadi. Shuning uchun mana bu yerda ko'rib turganingizdek Fastpay ustiga bir marta bosamiz va alt tugmasini bosamiz, maksimalni hamma pulimizni chiqarmoqchimiz. Hech qanaqa komissiya yo'q transfer uchun. Send tugmasini bosishning o'zi yetarli. E'tibor bering. Send tugmasini bosdim va galochka chiqdi. Confirm to'landi, deyapti. Endi esa yana o'z hamyonimizga qaytamiz. Mana e'tibor berayotganingizdek pul kelib tushdi. Mana 28-chi sana kuni, endi soat ichi orqada yuradi, o'zingiz bilasiz, 33290 satoshi 100% kelib tushdi. Endi ushbu balansimizdagi pulni qani dollarga chaqib ko'ramiz. Kriptonator kashlogiga tashrif buyurib dollarga chaqib ko'ramiz. Qancha bo'lar ekan? Va yana qancha foydalanishim mumkin? Endi ko'pchilik misol uchun erinchoqlik qilib, usayt bo'lmaydi, usayt bunaqa deb bahona qilayotganlar juda ko'p, juda ko'pchilik yozishadi ham. Endi ular tabiatan shunaqa yaratilgan, ya'ni yaxshi daromadga harakat qilishni o'zlari xohlashmaydi. 231 rubl bo'ladi ekan. Endi ta'bir joiz bo'lsa aytay, bundan yaxshiroq natija bo'lmasa kerak. Dollarda hisoblaganimiz 3 dollar 30 sent. 10 ming so'mdan hisoblaganingizda ham 33 ming so'm vivot qildim aziz do'stlar, 5 kun ichida. Endi xohish o'zingizda, qanday yo'nalish tanlaysiz yoki qaysi yo'sinda ishlaysiz, bu o'zingizdan kelib chiqib.
maslahatim iloji boricha yaxshiroq strategiya tanlang, ya'ni tanlovda adashmang. Yaxshi sayt, mana yaxshi saytda bemalol ishlash imkoniyatiga egasiz. Soqqani pachkalang. Bir o'zingiz agar aqlingiz yetmayotgan bo'lsa, aqlingiz desam noto'g'ri tushunmang. Misol uchun kuchingiz yetmasligiga o'zingizni aqlingiz yetayotgan bo'lsa, 2 kishi bo'lib ishlang. Ya'ni 2 kishi kelishib 25 ming satoshi turdi. Yo'q, yaxshi insonlar ko'p. Yaxshi insonlar ko'p. Tunov kuni bittasini bir-biriga partner qilib birlashtirsam, bittasi mashinaga kelgan uxlatib ketdi. Saytdan pul chiqarib oldi. Lekin mana shu Avazbek Ros tilla yigit ekan. Men hali ko'p ishlashaman siz bilan. Agar videorolikda ko'rib turgan bo'lsangiz, sizga kattakon rahmat. Boshida aytgandek, ota-onangizga rahmat birinchi navbatda. Imkoniyatingiz bo'ldi, misol uchun 60 ming satoshi ham pul turganda. Endi to'g'ri 60 ming satoshi unchalik katta emas, lekin ayrimlar 10 ming satoshiga ham uxlatishyapti hozir. 60 ming satoshi pul turganida o'zim mayda-mayda qilib chiqarib oldim. Shu bola bir tiyinga xiyonat qilgani yo'q. Atiga 1000 satoshi ham chiqargani yo'q o'ziga. Omadini bersin, kattakon rahmat. Hali qo'llaydigan joyim bor. Uni kutsangiz nasib o'zingiz ispotini ko'rasiz. Shunday ekan aziz do'stlar, sayt ssilkasi videosida albatta o'z ish faoliyatingizni boshlang. Tushunmasangiz orqaroq qaytsangiz o'sha Calling BTC bomba proyekt, polni proyektda qanday foydalanish, saytdan qanday ishlash, yanaqa bo'limlari bor, hammasi haqida ma'lumot berganman. Botters bo'limi esa bizga o'xshab mehnat qiladiganlar uchun bu super yangilik bo'ldi. Siz o'ylamang, masalan bo'ladi. Faqat u erishadi, men erisha olmayman deb. Sizni erisha olmayotganingiz sababi soatga qarasangiz tushunasiz. Soat millari tungi soat 3 dan 29 daqiqani ko'rsatmoqda. 3:30 bo'ldi. Tunlarim uyqusiz o'tyapti. Nimaga? Natija yaxshi bo'lyapti. Nimadan? Tunlarim uyqusiz o'tganligi uchun. Shunday ekan aziz do'stlar, siz u biz yo'q pulni bor qiladiganmiz. Yana o'sha gapni takrorlay. Siz yo'q pulni bor qila olasizmi? Yo'q degan javobni berasiz. Unda unutmang, bor pulni hech qachon ko'p qila olmaysiz. Siz u biz yo'q pulni bor qiluvchilarimiz. Shunday ekan aziz do'stlar, harakatdan to'xtamagan holatda internet olamida o'z karyerangizni yarating. Ya'ni o'zingiz uchun kattakon plashatka oching. Ana shu yerda shiddat bilan ishlang, tamom, ko'p narsa talab qilinmaydi. Internet bu kelajak. Online biznes borgan sari o'ziga insonlarni jalb qilmoqda. Kechagina 10 ta bo'lib turgan internet shinavandalari hozirga kelib 1000 taga yetishdi. Balkim kelasi yil 10 ming ta bo'lar. Lekin o'sha 10 ming talarning ichida siz ajralib turishni xohlasangiz, albatta harakatni hozirdan boshlashingiz kerak. Hozir ham ayni damda siz uchun kech, chunki oldinroq boshlashingiz kerak edi. O'zbek xalqida zo'r maqol bor-ku, hechdan ko'ra hech, kechdan ko'ra hech. Hechdan ko'ra kech yaxshi, kechdan ko'ra hech yaxshi. Xullas, tez aytishni to'xtatamiz. Videorolik yoqqan bo'lsa albatta like tugmasini bosing. Kommentariyada o'z fikringizni kutaman. Videorolikni to'liq ko'rganlar uchun esa kattakon rahmat deb qolaman. Xayr aziz do'stlar, galdagi video obzorlarda yana diydor ko'rishguncha xayr.